14-sentyabr kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va Senat kengashlari to'y hashamlarini tartibga solish to'g'risidagi qo'shma qarorni qabul qildi. Endilikda ushbu qarorga binoan to'ylarda ikkitadan ortiq xonanda yoki ikkitadan ortiq guruhning xizmat ko'rsatishi mumkin emas. Bundan tashqari xonandalar to'ylarda qonun talablariga binoan shartnoma bo'yicha xizmat ko'rsatishga majbur. BBC bilan suhbatlashgan ba'zi bir yosh san'atkorlarning aytishiga ko'ra, ushbu kiritilayotgan yangi o'zgartirishlar ularning kelajagiga zarba berishi mumkin. Ular asosiy tirichilik manbai bo'lgan to'ylardan ushbu qaror tufayli mosuvo bo'lib qolishlaridan xavotirga tushmoqdalar. Endi san'atkorlarni juda ham har taraflama siqib tashlashyapti, qiynashyapti ancha san'atkorlarni. Bu mening fikrim bo'yicha nima deydi? Nafaqat biz yosh san'atkorlarni. Men katta-katta san'atkorlar, xalq taniydigan, xalq sevadigan san'atkorlar ham shu masaladan qiynalyapti misol uchun. Asosiy tirichilik to'y. Bizimdagi internetlar rivojlanmagan, Rossiyaga o'xshab, Amerikaga o'xshab internet orqasidan pul topadigan zamon yetib kelmadi hali bizga. O'shaning uchun faqat bu to'y oldindan, bundan 20-30 yil oldin ham to'y bilan tirichilik qilingan. Mana hozirgi kunga kelib ham to'y bilan tirichilik qilingan. Aynan shu to'ylarda ikkitadan ortiq xonandani ishtirok etishi yoki ikkitadan ortiq guruhni ishtirok etishi mumkin emasligi yosh san'atkorlarga aynan qanaqa ta'sir ko'rsatishi mumkin? Bu nafaqat yosh san'atkorlarga, hammaga ta'sir ko'rsatadi. Chunki hamma orzu-havas bilan to'y qiladi. Kimdir to'yiga 5-6 ta o'zini o'g'li yaxshi ko'rishi mumkin, yo bir qizi yaxshi ko'rishi mumkin, o'sha san'atkor chaqirgisi kelib, muxlis bo'lgan bo'lishi mumkin. Qurbi yetayotganiga olib kelish kerak deb o'ylayman men misol uchun. To'y bo'lmasa hech qaysi bir san'atkor pul topa olmaydi. Yo bo'lmasa bir ijod qila olmaydi. Pul bo'lmasa hech qatti ijodingiz, har bitta ashulangizni bitirishingiz ham, klip olishingiz ham bu pulga borib taqaladi. Agar rostdan ham san'atkor kamroq kelsa, odamlarning to'y xarajati kamroq bo'ladi deydigan fikr bo'lsa bu, menimcha noto'g'ri. Chunki bitta to'yga ko'p san'atkorlarni chaqirish bu san'atkorlardan chiqqan ideya emas bu. Yo san'atkorlar ularga taklif bermagan, sizlar buncha chaqirsangiz zo'r bo'ladi deb. Odamlar o'zi shunga talab xohishi bor. Talab bormi? Taklif ham bo'ladi keyin. Taklif bo'lgandan keyin qanishni mana bunday san'atkorlar o'zi to'y orqasidan tirichiligi qilishni boshlaydi. Hoz guruhlar ko'paygan. U guruhlar ham misol uchun harakat qilishyapti. Qanaqadir bir yangilik olib kirish shu to'yga deb. Ular ham o'z hissasini qo'shmoqchi. Ularni pulini olish emas maqsad. Qanaqadir to'y chiroyli o'tishdi. Qanishni albatta bu yerda tirichiligi bor. Glavniy har bitta odamni maqsadi tirichilik bo'ladi, lekin undan tashqari shu to'y egalarini ham unda olib qarasa unaqa qimmat ham emas. 3 kishi turib etiladigan guruhlar bor. Masalan, ular ham ko'chada o'g'irlik qilib yurmayapti. Yo qanaqadir bezorlar safi qo'shilib ketmayapti. Odamlar yaxshi kunda chiroyli kiyinib, yaxshi kunni o'tkazib, xizmatda yuribdi shular ham. Endi ma'lumki, bizi o'zbek to'ylari haqiqatdan ancha chiqimdor, juda dabdabali. Balki Senat haqiqatdan ham xalqni o'ylab turib, shu qarorni qabul qilgandir. Endi balki lekin bilasizmi aka, bu san'atkor o'zi bilan kam chiqim bo'lib qolmaydi to'y. Bu yerda misol uchun xotinlarni sarpa suruv bir balo degan yumushlari bor. Nimaga aynan ushalamasdek faqat san'atkorlar. To'g'risi bizni o'zbek xalq nima deydi, kimdir yomonlasa yomon ko'rib qoladi, yaxshilasa yaxshi ko'rib qoladigan xalq. Misol uchun hamma chiqib san'atkor yomon deyursa, ertaga ko'rayotgan oddiy bitta odam ham san'atkor yomon degan narsa kelib qoladi fikriga. Demak, biz mana san'atkor chaqiramiz, shuning uchun biz qarzga botib ketamiz, shuning uchun to'y qila olmaymiz degan narsa bo'ladi. Bu hamma o'ziga nima deydi, ko'rpasiga qarab oyoq uzatish kerak degan narsa bor. O'zini hamma aqlli, misol uchun bizni O'zbekiston shu aqliga mos. Mani xarajatim, mani pulim qancha, mashinaga mos to'y qilishim kerak deb, shunga mos to'yxona gaplashish kerak. O'shanga mos odam chaqirsin, o'shanga mos san'atkor chaqirsin. Bu endi u misol uchun men qudalam oldida sharmanda bo'laman degan narsasi uchun qarzga botib ketsa, bu yerda san'atkorlarda nima ayb? Bunaqa cheklovlar bilan endi to'g'ri xalqqa bir cho'ntagini o'ylab, xalqqa bir yordam bo'lsin degan qarorlar chiqarishayotgan bo'lishi mumkin. Lekin bu qarorlar minglab san'atkorlarni, yosh chiqayotgan san'atkorlarni nima deydi, oyog'iga boltirish bo'yapti. Shu ko'karmasdan shu yerda so'lib qolib ketyapti. Agar men kamroq san'atkor chaqirsam, men kam chiqim bo'ladi to'yim. Yo masalan men qarzga botib ketmayman deydigan odamlar fikri bo'lsa, men buni to'g'ri deb o'ylamayman. San'atkorga bog'liq emas bu narsa. San'atkorga nisbatan mana bunday cheklovlar, mana bunday qonunlar chiqayotgan ekan,
u to'ysiz quruq qotdimi, demak san'atkorga ham pul keladigan taraflarni o'ylab ko'rish kerak. San'atkorga nima kerak? Erkinlik kerak. Erkinlik bo'lsa odam ijod qilgisi keladi. Erkinlik bo'lsa odam harakat qilgisi keladi. Hozir ikkilanib qoladi, to'g'risi bizda san'atkorlar, men mandaqa narsa qilsam gapda emasmikin, mandaqa narsa qilsam menga yomon bo'lmasmikin degan ikkilanish bilan ijod qiladi san'atkor. Bizda O'zbekistonda o'shalarni ham ko'rib chiqish kerak. Bular ham tirichilik qilish kerak. Yo bo'lmasa boshqa pul keltiradigan taraflarni o'ylab topish kerak. Bu o'zbek konsertga o'xshagan tashkilotlar Rossiyada ham bor. Boshqa davlatlarda ham bor. Ular o'sha xonandani, o'sha san'atkorni himoya qilish kerak. Misol uchun unga qarshi chiqayotgan, unga bir minus tarafiga kiradigan qarorlar chiqsa, yoki kimdir xalq orasida gap so'z bo'lsa, o'sha o'zbek konsert san'atkor yonini olib, o'shanga yarasha bir qanaqadir fikr bildirish kerak. Qo'shib tepkilash kerak emas-ku. To'g'ri aytyapti, demak san'atkorni ayb deyish kerak emas-ku. U bizni otalikqa oldimi san'atkorlarni? Otalikqa olgandan keyin bu o'sha himoya qilishni bilish kerak. Agar san'atkor kam kelishi, to'ylarni qanaqadir kam chiqqan qiladigan bo'lsa, demak san'atkor ham o'zini daromad keladigan taraflarini kafolatlab qo'yishsin. O'zining mualliflik huquqini bir qanaqadir himoya qilishsin. Har bitta ashular misol uchun odam pulga qiladi, ijod yaratadi. O'shalar bizni internetda sotishda nima deydi? Imkoniyat yo'q. Imkoniyat yo'q. Internetda sotishga imkoniyat yo'q. O'shalar bizga mualliflik huquqini har bitta odamkini himoya qilib, yo'q bo'lmasa undagi kafolatlab, cheklovlarni olib tashlab, erkin huquq berilsa san'atkorga, erkinlik yaratsa san'atkor undan keyin ijod qiladi, undan keyin o'sishni boshlaydi. Men konechno mana bunaqa asosiy keladigan tarafimiz, bitta keladigan taraf bizda to'y. Shu to'y orqasidan kelib turadigan pulni ham siqib qo'yishsa, men bunda bilmadim nima bo'ladi.